Olimpiada Tugada uning shov-shuvli voqealari sekin-asta odamlarning yodidan chiqishni boshlaydi. Ammo bugun dunyo bir holatni aslo unutmasa kerak. Turkiy davlatlarning, ayniqsa Markaziy Osiyo xalqlarining birdamligini. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston va Tojikiston Parij 2024 Olimpiadasida haqiqiy do'stlik, birodarlik qanday bo'lishi kerakligini butun dunyoga isbotlab qo'ydi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilinib, ijobiy e'tiroflarga sabab bo'lgan do'stlik haqida Qalampirus hikoya qiladi. Iyul kuni 52 kg vazn toifasida yaponiyalik raqibini mag'lub etib, g'oliblik shohsupasiga ko'tarilgan Diyora Keldiyorovaning videolari barcha ijtimoiy tarmoq sahifalarida ommalashib ketdi. Aynan shu videolar izohida esa barcha Markaziy Osiyo davlatlari vakillari o'zbekistonlik sportchini faol tabrikladi. Keldiyorovaning g'alabasi aks etgan videolar o'zbek birodarlar oltin qutlug' bo'lsin, olg'a degan mazmundagi izohlar bilan to'lib ketgan. Shuningdek, qirg'izistonlik sayohatchi bloger Keldiyorova bilan uchrashib, uni jonli tabrikladi. Olimpiada chempioni bo'lsa, sizni chinakam tabriklayman. Men Qirg'izistondan jaranaman. Degile, men o'ylayman, O'zbekiston g'ana emas, Qirg'izistonda da g'ayvay, quvani kiyinib o'tirdi sizning jinsingizga. Rahmat. Bu butun O'rta Osiyoning medali, hammamizning medalimiz, nafaqat O'zbekiston, butun O'zbekistonga. Rahmat katta tabrik. Cho'g' rahmat sizga. Sizlarga umringizga baraka. 4-avgustga o'tar kechasi qirg'izistonlik bokschi Munarbek Saidbek Ulu amerikalik Harvey Jamalga qarshi chorak final jangini o'tkazib, yarim finalga chiqdi. Xabar berilishicha, Munarbekning shaxsiy murabbiyi Beganas Sultanbayev akkreditatsiya muammolari sabab Parijga bora olmagan. Shu sababli jang davomida unga O'zbekiston delegatsiyasidan borgan murabbiy Akmal Hasanov sekundantlik qildi. O'zbekistonlik murabbiy jangdagi tanaffus davomida Munarbekning yuziga suv sepib turgan va unga jang usullar haqida kerakli maslahatlar bergan. Ushbu holat aks etgan videolar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining iliq fikrlari bilan kutib olindi. Akmal Hasanov jurnalistlarga bergan intervyusida bu holatni izohlab, Munarbekning g'alabasidan ko'ziga yosh olganini aytgan. U keyingi jangini 9-avgust kuni bolgariyalik Xavier Ibanez Diasga qarshi o'tkazib, unda ham g'alabaga erishgan. O'zbek bilan tojik, qozoq, turkman final bilan chin qalbimdan tabriklayman. 3 jang, 3 g'alaba Qirg'iziston elini qutlayman. Mana xudo xolasa finalda kim kuchli bo'lsa o'sha g'alaba qozonsin. O'zbek bilan tojik, qozoq, turkman, qirg'iz bir tomirdan unib o'sgan daraxtlarmiz. Qo'sh daryodan suvlar ichgan do'stlardoshmiz. O'zbek bilan tojik, qozoq, turkman, qirg'iz. Sizga chin qalbimdan tabriklayman. Istoriya xudo xohlasa finalda omad. Mana O'zbekistondan bokschi va kepkasi. Azlar, kim kuchli bo'lsa o'sha yutsin. Alg'a Qirg'iziston, alg'a O'zbekiston. Keyingi raqib o'zbekistonlik Abdumalik Xalakov. Ikki qardosh xalq vakilining og'aynining jangi haqiqatan ham og'ir edi. Bu jang haqidagi mana bunday posterlarning yaratilishi ham uning mas'uliyati qanchalik katta ekanini ko'rsatadi. Suratda qozog'istonlik, o'zbekistonlik va qirg'izistonlik Munarbek va Abdumalikning jangini kuzatmoqda. Nihoyat g'olib aniq bo'ldi o'zbekistonlik Abdumalik Xalokov. Ammo inisining yutug'i qirg'izistonlik Munarbek Saidbek Ulu uchun mag'lubiyat emas. Allah razı olsun. Inshaalloh. Malik akamiz, mashallah, Allah razı olsun. Zaringim bratya, ringga soperniki. Yarim final bosqichida o'zining doimiy raqibi qozog'istonlik Saken Bibiosinov bilan ringga ko'tarilgan Hasanboy Do'smatov uni 4-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Ammo qozog'istonlik muxlislar bundan sira xafa bo'lmaganini isbotlashdi. Ular Do'smatovni samimiy tabriklab, uning yutug'i Qozog'istonni ham quvontirishini bildirgan. Jangdan so'ng hatto Sakenning o'zi mag'lub bo'lishiga qaramay Hasanboyni quchib samimiy tabriklab qo'ydi. Do'smatov finalda. Endi Qozog'iston prezidenti o'zbek sportchilarga muxlislik qilganiga nima deysiz? Qozog'iston rahbari Qosim-Jo'mart To'qayev final bahslarida bokschi Hasanboy Do'smatov hamda taekvondo ustasi Ulug'bek Rashidovga omad tilagan. 8-avgust kuni 80 kg bo'lgan polvonlar o'rtasidagi final bahsida qozog'istonlik bokschi Nurbek Oralbay ukrainalik Aleksandr Xijniakka qarshi ringga ko'tarildi. Tomoshabinlar qatorida esa Qozog'iston bayrog'ini ko'targan ko'plab o'zbekistonliklarning Qozog'iston olg'a, olg'a bovurim degan
baralla ovozi eshitilib turdi. Masalan, o'zbekistonlik muxlislar qatorida boks bo'yicha murabbiy To'lqin Qilichev, Rahmatjon Ro'zi Oxunov hamda charm qo'lqop ustasi Bahodir Jalolov bor bo'lib, ular Olg'a Nurbek deya uning har bir harakatini diqqat bilan kuzatib turdi. Holat aks etgan videoni To'lqin Qilichev o'zining Instagram sahifasida bo'lishdi. Ammo jangda Aleksandr Khrizhnyak olimpiada chempioni bo'ldi. Nurbek Aralbay esa Parijdagi olimpiadadagi chiqishini kumush medal bilan yakunladi. Qozog'istonlik oqin Bek Shimat 9-avgust kuni bir varakayiga 2 oltin medalini O'zbekiston hisobiga yozib qo'ygan bokschi Hasanboy Do'smatov hamda taekvondo ustasi Ulug'bek Rashidovga atab qo'shiq aytdi. 2 oltin medal jingin bir tunda. O'zbeklarni quttiqtamoq mumkin be. Rashidov pen Do'smatov bir-bir oltin ustatib, dvukratni chempion bo'lgan bir kunda. Көршілерге біз қазақтар жақынбыз. Алтының атылекші боп отырмыз. Абы ұтаны құлатқан, еңіретіп жылатқан Келдиорова Диорадай батырғыз. Күтілгенідек, оның қошығыға өзбекстанлықлар рахмет айтып, ұзақлар жазышкен. Жақынымыз өздерің, жасай берсін өзбегім, әр күн сайын бір алтынмен оянып. Bek Shimat o'zining oqillari bilan qo'shni mamlakat sportchilarini doimiy ravishda qo'llab kelmoqda. Bir muddat avval u qirg'iz sportchilari uchun ham ashula aytib tabriklagan edi. Qo'sh medaling qutti bo'lsin qirg'izlar. Jo'laman men meyrimdi ulg'izlar. Bir qo'la sap berdi, bir kumis ap keldi, obro'yingni asqaqtatgan yulduzlar. Акулада ертен қола алады. Айбери мен Айсулуда шабады. Амантурлар көрінсе, бекзаттарда меніңше, Алла жаса бір-бір алтын алады. Бокстағы Мұнарбекке сенеміз. Біз көршіні өте жақын көреміз. Медал жеңгенге не береді сендерде, біз мысалы асфальт сап береміз. Қырғызыма оқшош менің салтымда, бақыт талай берге жүрген халқымда. Бір туғаным жүрегім, Қазақстандан тілерім, жетіңіздер алтындардан алтынға. Qo'sh medaling qutlug' bo'lsin qirg'izim degan u qo'shig'ida. Qozog'istonlik bloger qiz Instagram orqali chiqish qilib qo'lga kiritilayotgan oltin medallardan ham ko'ra turkiy xalqlarning birligi ko'proq odamni quvontirayotganini bildirgan. Мен көңіл кейім сондай тамаша. Алтын алғамызға, екі қол алғамызға қоржымызда бар екен, сондай қатты қуаныштымын. Бірақ қатты қуаныш болып тұрған ол емес, одан да күшті жаңалық. Сол біз алтын алған комментарийдің астына кірсең, қырғыз бауырлар мен өзбек ағайындарымыз сондай қатты қолдау көрсетіп жатыр. Сосын өзбек қыз алтын алды ғой. Ол видеоның астына кірсең де қазақтар мен қырғыздар бірімен бірі жарысып қолдап отыр. Мындай шын жүректен да. Сосын бәрі жазып отыр, ендігі кезек қырғыз ағайындарымызға деп қырғыздар айтып қояды. Крек-римді күтіңдер, аламыз деп. Shuningdek, u Markaziy Osiyo xalqlarini bir-biridan ayirib, dushman qilgan imperialistik kuch haqida ham to'xtalib, bugun uning kuchini do'st birodarlik sindirganiga ishora qilgan. Negizi biz ko'p yillardan beri, so'nggi yillari КСРО-ның және орыстың политикасының арқасында бір-бірімізге қолдан жау жасап, бір жек көрініштік пайда болған сияқты сезінетін едім, ол болды да. Бірақ бізде бұрыннан бар ғой, қырғыз-қазақ бір туған өзбек өз ағам деген. Бауыр болса, көрші болса, бізде ақ болсын. Бүкіл әлемде ондай тат-тат көршілер жоқ. Бәрі-бірін бір жеп қырып, біздің салтымыз да бір, тарихымыз да бір, дініміз де бір. Қазіргі сондай шын жүректен көрсетілетін қолдаудың барына сезілетіне сондайға қуаныштымын мен деген. Shuningdek, musobaqada Turkmaniston va Tojikistonliklarning ham doimiy qo'llovi yangrab turdi. Tomoshabinlar zalidan beshala davlatning bayroqlari mana bunday shaklda birga ko'tarildi va dunyoga ular doim birgalikda bir kuch ekanini ko'rsatib qo'ydi. Shuning
bilan Parijda bo'lib o'tgan yozgi olimpiada o'yinlari O'zbekistonga 8 oltin, 2 kumush va 3 bronza medalini, Qozog'istonga 1 oltin, 4 kumush va 5 bronza, Qirg'izistonga 2 kumush va 4 bronza, Tojikistonga esa 3 bronza medalini olib keldi. Ammo Markaziy Osiyoning umumiy medallar soni 32 ta. Demak, olimpiada yakunlangan bo'lsa-da, uning atrofidagi voqealar hali davom etadi. Qalampir esa ularning hech birini e'tibordan chetda qoldirmay, sizga yetkazadi.